5ga 5 25, mening yoyim 55. 55 emas, birsi bormi, birsi? Oy, jiq jiq. Ha? Ha, jiq, 30 tonna yuk bosatgan. Ha, bo'pti, yaxshi. Kim shash bo'ladi, kim o? Hammasi shoshib o'ndagan oson. Yaxshi, sizdan boshqa odam shash emasmi? Hammasi shoshadi. Shundaymi? Hamma shoshib. Hali qadam shu ekanmi biroz? Ha, men. Ha, kultun hamma Kim odamni siz? Siz kim? Shosh bo'vay. Shash bo'laymi? Ha. Ha. Hamma odamni men shosh To'xtab turing. bo'lsang bo'lma. Mana qarang. Mana qarang, man nima bilamsiz? Ha, mavi molning shu. Ha. Ichi to'lib qolgan, o't yemay chiqqan. Ha. Ha. Ha, mushuninga, ha, mushuni ishlatib bersa. Rost shashgan bo'ladi. Ha, mavi, ha, molni. Siz mol boqamsiz yo'qmi? Ha, molni boqatmiz. Mol boqamsiz? Ha, boqatmiz. Ha, yaxshi. Ha, biz mal o't yeganimizdan. Ha, ish beqing ozroq. Ha, biz ichmaydi mal ichsin. Ha? Nima ishsan? Mal ichsin. Ya, bu ishchima, ishchima guppida. Yo'qma. Naq ichadigan narsami shu sizlar? Yo'q. Ha, molga Ichadigan narsami sizlar? Ha. Ha, ishitgan molga ichsak bo'ldi. Ha, nayt yaxshi. Ha. Ha, bukayab qag'ilib qolgan molga ma xamir qolgan. Abdan ichib. Siz qanday bilasiz buni? Ha, biz molga ichdik, ichibmiz ya uni. Shu ekanmi? Ha. Ha, yaxshi. Ha, ha, shu samon o'tdi, o'sha aytgan bo'lgan mal. Hamma narsani yeydigan bo'lib ketadi. Hammani yeb ketadi, yeg'anini ketadi. U rost bildigan bo'ladi. Hammani. Agar siz ishlatish. Ya, men guppi deb yerimni. Yoqmaz isim molga ichili. Ha? Biz ismini mal. Ichaylik bo'lib ketsak bo'lmas. Ha? Sizning oshqozoningiz azim yaxshilab ketdi. Hazimni yaxshi hozir kavabdan 1 kilo kavab yeb Yeb bo'ldingizmi? Yeb bo'ldim, yeb bo'ldim. Asa bo'tum shuni. Ha, bekorga eshikni Ko'sa mahkatmayton. Ha, o'zi. Siz meni tonamsiz yo'qmi? Men? Men kim o? Hamma bozorga borsang-na. Ha. Nima ish, men nima ish qilaman? Hamma yamin masulatni qalliga yetkazib. Yetkazsiz. Ha. Hamma masulat. Yaxshi. Siz do'yim bormi sizda? Ha? Buni o'zi qo'yib qolibdi men. O'zi qo'yib qo'ydim. Asosi var mama gapning. Ha? Asosi var mama gap. Qaysi gapni? Satqa gapning. Ha. O'zmi qo'ysanglar, ha, bukayab qolgan munda. Ha. O't yegannimaga mal bo'lib qolsa, ha, qololni ushlab olsanglar, ha, meninglar shu chaqda o't yeb, Sizdan necha qolingiz bor? Mendimi to'rti bor. To'rti bormi? Alab shu ikki Mukofot. xaltasi bir xalta bersam bu. O'zingiz ichiyapman, ha? Ha, o'zim ichmayman. Ha, o'zingiz ichiyapsizmi? Foyda qildi lekin. Ha, o'zini ichmayman. Ha, malg'a deydi. Malg'a berangamsan. Ha, malg'a. 4 millingiz 40 ulab ketsin. Ha. Salomatligingiz asrang. Ha, asyoqliq. Nima? Asyoqliq, asyoqliq. 4 ker 4 necha? 4 5 kay 5 25, Ha. mening yoyim 55. Ha. Ha. 55? Ha. Vujudimda ja. Shosh bo'lsang bo'lmamda, qanoti sinib ketgan kaptaday lab turmay. Ular to'g'day do'ng'ib turmay. Ha. Tek. Ha. Ha, to'ymushmi meni yasada. Ha. Hammani yasaydi. Ha. Muhabbat shaytonlimas, o'qi shaytonlimas. 5 kay 5 25, mening yoyim 55. 55 emas, birsi bormi, birsi? Oy, jiq jiq. Ha? Ha, jiq, 30 tonna yuk bosatgan. Ha, bo'pti, yaxshi. Mani man yaxshi ishchi hamsa, texim yaxshi yeydigan bo'lib ketamsiz, Hamma yemayman, yemayman. Ma'qul. Ma'qul, ma'qul.